Osmon boshini rahmatlab Ayxon Toshxo'jayev topshirlar bilan u kishini tabriklarni yetkazib qo'yish uchun keldik. Rahmat aka, rahmat. Hurmatli Jo'raxon Jalilov, sizni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati, shaxsiy tarkibi hamda shaxsan o'z nomimdan 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan samimiy muborakbod bo'lsin. Men davlatdan ming marta minnatdorman. Nima xizmat, nima vazifa bo'lsa, aytaverasiz, men tayyorman xizmatingiz. Siz hali bizga keraksiz, borib o'sha hozirgi yoshlarda shu yangi O'zbekistonni qurishga albatta hissangiz qo'shasiz. Albatta, chaqirsangiz, men davlat uchun tayyorman. Rahmat. Siz ichki ishlar organlarida uzoq yillar samarali xizmat qilib, fuqarolar o'rtasida ichki ishlar organlari obro'sini mustahkamlab, tizimga munosib shogirdlarni zamon talablari darajasida shakllantirishda munosib hissa qo'shib, ibratli fazilatlaringiz bilan el-yurt va hamkasblar o'rtasida hurmat va e'tibor qozongansiz. Sizni ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan yana bir bor tabriklar. Sizga mustahkam sog'lik, oilangizga tinchlik va xotirjamlik tilayman. Hurmat bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxslari nomidan polkovnik Rahmatulla Ayxon Toshxo'jayev. Rahmat. Har doim sog'salomat bo'ling, sizga omad. O'zbekiston xalqiga xizmat qilaman. Rahmat. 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 Rahmat.